Xorijda yashayotgan vatandoshlarimizning mamlakatimiz bilan o'zviy bog'liqligini saqlab qolish hamda ular bilan munosabatlarni yanada mustahkamlash maqsadida yurtdoshlar sayti ishga tushirildi. Ushbu sayt orqali chet eldagi vatandoshlarimiz O'zbekiston haqidagi muhim ma'lumotlar, yangiliklar, xorijda muvaffaqiyatga erishgan mashhur vatandoshlar to'g'risida axborot olishlari, o'zbek tilini o'rganuvchilar darsliklardan foydalanishlari mumkin. Tashqi ishlar vazirligida davlat tashkilotiga o'zbek tilidan foydalanishni takomillashtirish mavzusida o'tgan davra suhbatida shu haqda so'z yuritildi. Ta'kidlanishicha, sayt test rejimida ishga tushirilgan bo'lib, u bir qancha, ya'ni O'zbekiston, o'zbek tili, men o'zbekman, o'zbek media, interaktiv xizmatlar hamda yangiliklar kabi rukunlardan iborat. Undan tashqari yana bir muhim rukunlardan biri biz bevosita muloqot rukunini ishga tushirish arafasidamiz. Xorijiy vatandoshlarimiz mana shu bevosita muloqot orqali mana shu o'zbek tilini rivojlantirish, madaniyatimiz, ma'rifatimiz, ilmimizni rivojlantirish bo'yicha o'z takliflarini taqdim qilsalar, biz saytimiz orqali uni rivojlantirish yo'llarini o'rganib chiqib, boshqa mutasaddi vazirliklar ishtirokida ularni yanada takomillashtirib borar edik. Bundan tashqari tadbirda vazirlik xodimlari uchun seminarlar tashkil qilinishiga ham to'xtalib o'tildi. Har oyda kamida bir marta shu juma va shanba kunlarida davlat tilini kundalik faoliyatimizga, mehnat faoliyatimizga tatbiq etishga qaratilgan seminarlar tashkil etilgan. Hozirgi pandemiya paytida albatta pandemiya sharoitlari inobatga olgan holda, ya'ni guruh-guruhlarga bo'linib, ko'pchilik yig'ilmagan holda, ba'zan onlayn uzoqdan qatnashgan holda, ba'zan tashqaridan mutaxassislarni taklif qilgan holda, ba'zan o'zimizni imkoniyatlarimizdan kelib chiqib, bundan tashqari xodimlar orasida, ya'ni tashkilot tomonidan rasmiy emas, o'zlari ko'ngildan tashkil etilgan mushoiralar ham bo'lib o'tadi. Shu bilan birga tadbirda nafaqat mamlakatimizdagi turli millat va elat vakillari, balki xorijda yashayotganlar ham o'zbek tilini katta ishtiyoq bilan o'rganayotgani qayd etildi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunga kelib Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Hindiston, Rossiya kabi davlatlarning 70 ga yaqin oliygohlari va 100 dan ortiq maktablarida o'zbek tili o'rgatib kelinmoqda. Dilshod Shomirzayev, Dilmurod Abdullayev, UzReport News uchun maxsus.